aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu videoimizda likmiyaning diagnostikasi haqida batafsil to'xtalib o'tamiz keling buning uchun bir insonni tasavvur qilamiz va uning ismi hech kim xafa bo'lmasligi uchun janob a bo'la qolsin Ba bu janob o'zida mavjud bo'lgan turli xil belgilar xususan tez charchash vazn yo'qotish isitma ko'tarilishi ko'karishlar va suyakdagi og'riqlar sababli shifokorga murojaat qildi keling bu belgilarni hammasini yozib olamiz demak birinchisi tez charchash ya'ni ish bajarganda juda ham tez charchab qoladi vazn yo'qotish ya'ni oxirgi marta massasini o'lchaganda avvalga nisbatan ancha vazn yo'qotganligini aniqlagan isitma ko'tarilishi ya'ni tana haroratining normadan ya'ni o'ttiz oltiyu oltidan balandga chiqishi ko'karishlar bu ko'karishlarni aniq sababini eslay olmaydi janob a lekin u ko'karishlar mavjud suyakdagi og'riqlar o'ta kuchli bo'luvchi suyakdagi og'riqlarga shikoyat qilib keladi demak bu janob a ning shikoyatlari edi va shu belgilar bilan u shifokorga murojaat qildi shunda shifokor birinchi bo'lib qiladigan ishi bu umumiy qon analizini buyurishdir aynan umumiy qon analizida bir qancha shaklli elementlarning normadagi miqdorlari keltirilgan bo'ladi birinchisi bu qizil qon tanachalari yoki eritrotsitlar miqdori undan so'ng gemoglobin miqdori aynan gemoglobin eritrositlarni ichki qismida bo'ladi undan so'ng esa gematokrit ko'rsatkichi gemotokrit ko'rsatkichi bu aynan qonning qancha qismini eritrotsitlar tashkil qilishini ko'rsatuvchi protsent miqdor hisoblanadi keyin esa trombotsitlar trombotsitlar va leykositlar ya'ni oq qon tanachalarning miqdori keltirilgan jadval mavjud bo'ladi va uning normadagi ko'rsatkichlari keltirilgan bo'ladi va umumiy qon analizi buyurilganda janob a dan qon olinadi va u mikroskop ostida sanaladi ya'ni eritrotsitlar qancha trombotsitlar qancha leykositlar qancha endi janob a da liykimiya borligini biz oldindan bilamiz va liykimiyaga xos bo'lgan eritrotsit trombotsit va leykositlarni o'zgarish ko'rsatkichlarini yozib chiqamiz demak eritrotsitlar miqdori kamaygan bo'ladi ya'ni biz avvalgi videolarda aytib o'tganimizdek likimik hujayralar suyak ko'migini to'liq qoplab olganligi sababli boshqa hujayralarning yetilmagan hujayralarga joy qoldirmaydi va ularning yetuk shakllari qonda kamayib ketadi demak bu eritrotitlarni kamayishiga olib keladi va bu holatni biz animiya deb ataymiz gemoglobin va gemotokrit ham eritrotsitga bog'liq bo'lgan ko'rsatkichlar hisoblanganligi sababli ularning ham normadagi ko'rsatkichdan pasayishini ko'rishimiz mumkin trombositlar miqdori ham pasayadi biz bu holatni trombositopeniya deb ataymiz keling yozib qo'yamiz trombosito undan keyingi esa leykotsit -cid. leykositlar miqdori kamaygan ham ko'paygan ham bo'lishi mumkin bu nimaga bog'liq keling buning uchun suyak ko'migini chizib olamiz va aynan gap nimada ekanligini bilib olamiz bu suyakning tashqi qismi va ichki qismi bu yerda suyak ko'migi joylashgan edi endi tasavvur qiling bu yerga likimik hujayralarni chizib qo'yamiz demak likimiyada suyak ko'migini likimik hujayralar to'ldirgan bo'ladi va yitik hujayralar shakllangan hujayralar qonda kam miqdorda bo'ladi ushbu holatda leykositlar miqdori ham kamayganini ko'rishimiz mumkin demak leykositlarning ham periferik qondagi miqdori kamayar ekan biz bu holatni leykopeniya deb ataymiz lekin agar suyak ko'magidagi blast hujayralar ya'ni leykimik hujayralar periferik qonga chiqadigan bo'lsa ushbu holatda leykositlar miqdori normadan oshib ketadi demak ushbu holatni biz leykositoz deb ataymiz l Lika... setoz lekin shuni e'tibor berish kerak ya'ni leukotsitlar miqdori normadagi o'z funksiyasini bajaruvchi leukotsitlar hisobidan emas balki lekmik hujayralar hisobidan ularning miqdori ortganligidir demak bu belgilar hammasi ya'ni anemiya, trombotsitopeniya, leukopeniyalar aynan janob A dagi belgilarning kelib chiqishda to'g'ridan to'g'ri doğrud sababchisi hisoblanadi endi esa biz ikkinchi pog'onaga o'tamiz ya'ni umumiy qon analizida biz o'zgarishlarni ko'rib oldik lekin ushbu holat ikkita sabab tufayli kelib chiqishi mumkin ya'ni bu birinchidan aynan suyak ko'migida qon yaratilishini kamayishi hisobidan bo'lishi mumkin yoki periferik suyak ko'migi normada u normada hujayralarni ishlab bermoqda lekin periferiyada ya'ni qon tomirining ichida hujayralar parchalanib ketyapti bu ham aynan laborator analizini ko'rsatkichlarini ko'rsatishi mumkin buni aynan qaysi biri ekanligini bilish uchun biz aynan suyak ko'migini to'g'ridan to'g'ri doğru mikroskopda ko'rishimiz kerak buning uchun biz suyak ko'migini aspiratsiyasini amalga oshiramiz suyak ko'migi aspiratsiyasi aynan gematologlar deb nomlangan maxsus soha vakillari tomonidan amalga oshiriladi buni amalga oshirish uchun bizga aynan suyak ko'migi aspiratsiyasini amalga oshiruvchi shprits kerak bo'ladi u aynan suyak ko'migidan ya'ni suyak ichidagi bo'shliqdan suyak ko'migini bir qismini o'ziga so'rib oladi shprits bo'la qolsin va bu olingan suyak ko'migi aspiratsiyasi endi mikroskop ostida ko'riladi ushbu holatda ikki xil o'zgarishni ko'rishimiz mumkin buning uchun ham keling yana suyak ko'migini chizib olamiz demak bu suyak ko'migi bo'lsin va unda ikki xil o'zgarishni ko'rishimiz mumkin demak birinchisi bu suyak ko'migidagi hujayralarning miqdorini normadan oshib ketganligidir ya'ni aynan likimiyada ya'ni normadagi suyak ko'migiga nisbatan hujayralar miqdori oshib ketgan bo'ladi demak yozib qo'yamiz hujayralar miqdorining oshib ketishi hujayralar sonining oshishi bu birinchi holat endi esa ikkinchi holatni ko'ramiz bu ikkinchi holat yetilmagan blast hujayralarning miqdorini normadan ko'payib ketishi ya'ni biz yuqorida aytganimizdek aynan limik hujayralar ko'payganligi sababli yetilmagan hujayralar miqdori ham ko'payib ketadi lekin normada ham suyak ko'magida yetilmagan hujayralar mavjud va uning foiz ko'rsatkichi ikki uch foizni tashkil qiladi bu normadagi suyak ko'magida ko'rsatkgich ikkinchi holat ya'ni likimiya holatida bu ko'rsatkich yigirma besh foiz yoki yigirma foiz miqdordan oshib ketadi ya'ni bu likimiyaa yetilmagan hujayralar miqdori yetilmagan blast hujayralarning miqdori endi biz likimiya borligini taxminan bilib oldik bundan keyin aynan likimiyaning qaysi turi ekanligini bilish uchun ha to'g'ri eshitdingiz likimiyaning bir qancha turlari mavjud aynan qaysi turligini bilish uchun uchinchi testni amalga oshiramiz demak endi klassifikatsiya qilishimiz kerak klassifikatsiya biz avvalgi videolarda ko'rganimizdek barcha yetilmagan hujayralar bir xil ko'rinishga ega bo'ladi ya'ni ularni oddiy mikroskop ostida ajratish qiyin ularni klassifikatsiya qilish uchun ularni mieloid yoki limfoid to'qimadan rivojlanganligini aniqlash uchun bizga ikki xil narsa yordam beradi demak bulardan birinchisini yozib olamiz aynan likmik hujayralarni sitoplazmasida yoki devorida joylashgan molekulalardir ya'ni har bir likmik hujayra o'ziga xos bo'lgan molekula tutadi va aynan shu molekula boshqa hujayralardan uni ajratishda imkon beradi keling buning uchun misol ko'rib chiqamiz birinchi misolimiz limfoid yoki limfoblast uchun spetsifik yoki maxsus bo'lgan molekulani olamiz bu limfoblast yadrosi va uning uchun maxsus bo'lgan molekula bu tdt deb nomlangan molekula hisoblanadi aynan yitilmagan limfoblast hujayra uchun xos bo'lgan molekula pastki qismiga yozib qo'yamiz limfoblast agar biz likmik hujayrada TDT ni aniqlaydigan bo'lsak demak aynan likmik hujayralar limfoblast hujayralardan tashkil topgan degan xulosaga kelishimiz mumkin limfoblastni ko'rib o'tdik endi esa miloblast hujayrasini olamiz demak miloblast hujayrasi uchun spetsifik bo'lgan modda sitoplazmada joylashgan bo'ladi biz bu moddani mieloperoksidaza deb ataymiz yoki qisqacha mpo demak mieloperoksidaza. aynan bu molekula miloblast uchun spesifik molekula hisoblanadi demak milo aynan shu moddani aniqlab beruvchi bo'yoq yordamida bu hujayralarni bo'yasak agar likmik hujayralar miloblastlar mavjud bo'lsa miloperoksidaza ma'lum bir rangga bo'yalib ajralib ko'rinadi bu esa bizga aynan likimiya hujayralarini yoki likimik hujayralarni kelib chiqishi miloblastlar bilan bog'langanligini aniqlab beradi endi esa ikkinchi ko'rsatkichga o'tamiz aynan klassifikatsiya qilishga yordam beradigan bu xromosoma translokatsiyalaridir translokatsiyasi xromosoma translokatsiyalarining ma'lum bir turlari aynan ma'lum bir aniq likimiyani kelib chiqishiga sababchi bo'ladi shu sababli biz aynan xromosoma translokatsiyasini turini aniqlaydigan bo'lsak likimiyaga tashxis qo'yishimiz mumkin keling translokatsiya nimaligini birinchi eslab olamiz undan so'ng haqiqiy misolga o'tamiz demak translokatsiya bu xromosomalarning ma'lum bir qismlarini o'zaro almashinishidir keling birinchi xromosomani chizib olamiz va bu xromosomaning bir qismi ikkinchi xromosomaga ko'chib o'tadi va ikkinchi xromosomaning bir qismi esa birinchi xromosomaga ko'chib o'tadi demak ikkinchi xromosomadan bir qism bunga ko'chib o'tgan va birinchi xromosomadan ham ikkinchi xromosomaga shunga o'xshash qism ko'chib o'tgan aynan ushbu holatni xromosoma translokatsiya deb ataymiz endi maxsus lekimiyaga xos bo'lgan translokatsiyalarni ko'rib chiqamiz demak birinchi misolimizda aynan o'tkir limfoblastik likimiyada qaysi translokatsiya uchrashini ko'ramiz aynan o'n to'rtinchi va yigirma birinchi xromosomalar o'rtasida translokatsiya o'tkir limfoblast lekemiyaga olib keladi aynan bunda birinchi xromosoma o'n to'rt ikkinchi xromosoma yigirma bir bo'lib undagi ma'lum bir maxsus qismlar almashsa o'tkir limfoblast lekimiya kelib chiqadi endi keling o'tkir lekemiya uchun ushbu xromosomalarni yozib olamiz o'tkir miloblast miloblast likimiya sakkizinchi va yigirma birinchi xromosomalar o'rtasida translokatsiya ro'y berganda aynan o'tkir miiloblast likimiya rivojlanadi ya'ni birinchi xromosoma sakkiz ikkinchi xromosoma yigirma bir bo'lib ularning o'rtasida ma'lum bir qismlar almashsa o'tkir mieloblast likimiya kelib chiqadi bu esa biz ko'rib chiqmoqchi bo'lgan bugungi likimiyaning diagnostik yoki tashxislash jarayoni hisoblanadi keling takrorlab olamiz birinchisi umumiy qon analizi va umumiy qon analizida keltirilgan moddalarning hamda shaklli elementlarning miqdori kamayishini aniqlaymiz undan so'ng aynan nima uchun bu hujayralar kamayganligini aniqlash uchun suyak ko'migi aspiratsiyasini amalga oshiramiz eng oxirgi qiladigan ishimiz likimiyaning aniq turiga tashxis qo'yish uchun ularni maxsus molekulalar yoki xromosoma translokatsiyasiga asoslangan holda guruhlarga ajratamiz